ustoz shar'iy hukm albatta usuliy qoidaga binoan olinishi shartmi ya'ni biron fiqqiy masala usuliy qoidaga muvofiq bo'lishi shartmi hukm qoidaga zid kelib qolishi ham mumkinmi bismillah alhamdulillah va vaa ala rasulullohba albatta uh, shar'iy hukm usuliy qoidasiz olinmaydi usuliy qoidasiz birorta bir hukm usuliy qoidaga zid kelib qolishi mumkinmi desangiz yo'q u qoidaga zid kelsa hukm chiqmaydi o'zi shuni tushunishimiz kerak o'zi avvalambor usuliy qoida o'zi nima shuni bilib olishimiz kerakda usul qoida nima o'zi usul fiq qoidalari degani shunday narsaki agar oddiy qilib tushuntiradigan bo'lsak uh, masalan shar'iy dalillar turibdi mana bu yerda qur'oni sunna shar'iy dalil shu shar'iy dalillardan hukmlarni olish uchun hozir siz hukmni shar'iy dalildan olishni aytyapsizda shu shar'iy dalildan hukm o'z uz o'zidan qanday chiqadi mana shu hukmni olishda ishlatilinadigan qoidalar to'plami bu nima deyiladi fiq deyiladi yana ham boshqacharoq qilib aytsak go'yoki shar'iy dalillar shuni bir joyda osilliq turibdida usuliy qoidalar bilan bitta bitta o'shani olamiz baliqni suvdan qalmoq bilan olishdagi o'sha qalmoq nima deyiladi fiq qoidalari deyilsa ağal, o'sha olinadigan dalildan hukmni olinishi o'sha olinishi hukm chiqyapti bu yerda shar'iy dalil bor va o'rtadagi vosita olinadigan asbob tarzida ishlatiladigan narsalar usul fiq qoidalari deyiladi usul usulfiq qoidasisiz hukm chiqmaydi hech qachon yoki qoidaga mos chiqish kerakmi qoidaga mos bo'lib chiqmasa hukm noto'g'ri hukm bo'ladi albatta illoki shariatni dalillaridan shar'iy dalillardan hukmlar olish uchun albatta usuliy qoidalarga mos bo'lishi kerak o'zi aslida yana boshqacharoq qilib aytsak usuliy qoidalarsiz hukm olib bo'lmaydi hech qachon bu narsa o'zi arab tilidan bu usul qoidalar qayerdan kelib chiqqan endi o'zi usul qoidalari shariatni o'zi maqsadlari qur'on arab tilini lug'ati lug'atdan kelib chiqqan qoidalar bor lug'at lug'atni o'zini hukmi bor masalan har bir lug'atni o'zini hukmi bor hukmi degani masalan o'zbek tilida men hozir gapirgan gaplarni sizlar tushunyapsizlarku ichimdagi o'zim aytmoqchi bo'lgan narsani lug'at orqali sizlarga tushuntirib beryapman endi meni gapimdan siz boshqa narsani tushunib olishingiz mumkin emas lug'at bunga qo'ymaydi u demak lug'atni o'zini bir hukmi bor ana shu lug'atdan va shar'iy istilohlardan shariatni maqsadlaridan hammasidan yig'ildi bo'lgan holatda bir usuliy qoidalar shakllangan bu usuliy qoidalar o'zi sahobalar davrida usul usulfiq ilm ko'rinishda bo'lmasa ham lekin amaliy tarzda bu narsa bor edi mukammal bor edi mana çun, e, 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 bu narsa keyinchalik talabalarga boshqalarga tushuntirish uchun mukammallashib ilm tarzi nimasida shaklda bir kitoblar talif qilindi bu narsa hozir alhamdulillah nihoyatda osonlashib ketdi shuni aytamizki usul fiqni o'qimagan tolibi ilm hech qachon shariy hukm ololmaydi shariy hukmlarni o'zi hatto tushunmaydi ham qayerdan olinganligini yaxshi bilmaydi ham uni oldida juda ham ko'p teskarichiliklar tolimni oldida bir biriga teskari narsalar ko'payib ketib qoladi xayolida qaysi mazhab qaydan olgan nima uchun mazhablar o'rtasidagi ixtiloflar bor bular o'sha usuliy qoidalardan tushunchalardan kelib chiqqan narsalar bo'ladi xullas bu masala keng masala javob shuki shar'iy dalillardan ahkomlarni olishda albatta usul usulfiq qoidalari bilan olinadi agarda usul usulfiqga to'g'ri kelmay ham olinsa bo'ladimi desa u noto'g'ri bo'ladi u hukm noto'g'ri olingan bo'ladi agar to'g'ri olinsa albatta qaysidir qoidaga to'g'rilanib olgan bo'ladi agar mana bu qoidadan bo'lmasa bu qoida bilan olingan bitta hukm bo'ladi allohu alam